قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي. Assalamu alaykum savoqdoshlar. Hozir biz ikkinchi darsni o'qiymiz. Bugungi darsimizda sizlarga asosliq o'rgatmoqchi bo'lgan grammatikalik mazmun birinchisi wow. Wow'ningki bir qancha xil ma'nosi va ishlatilish o'rni bor. Buning birinchidan wow qasam bo'lib keladi. Ya'ni vallahi Alloh bilan qasam deganga o'xshash. Bu yerda wow'ni biz wowul qasam deb ataymiz. Bu shundaqla harfi jarning qatoridan bo'ladi. Shuning uchun Allohi degan lafzi zir o'qiladi. Vallahi. Onun ikinci xil ma'nosi vavul atfi, bağlashning vo'si. Ya'ni ismni ismga, fe'lni fe'lga bağlash uchun keladi. Masalan, jaa Hamidun va sadiquhu desak, Hamid va uning do'sti keldi. Bu yerda Hamidga sadiqni vo orqali bog'ladik. Uchinchisi, bugungi darsimizdagi maqsad vavul hal, holatning vo'si. Vav kişilik almaşlar, yani damirlerinin olduğu gelip haletini ifadelaydı. Mesela hacajtu ve ana sagir, men kiçik halatimda hac qildim deganga o'xshash. Ikkinchi qilib o'rgatmoqchi bo'lgan mazmun la'alla. Biz la'allani ilgirki soatlik darslarimizda inningki qarindoshlari qatoridan, ya'ni harf mushabbihatun bil fi'li deb tushundirgan. Biz bugun buning ma'nosi haqida to'xtalamiz. La'alinin iki xil ma'nosi bor. Birisi umid qilish, yana birisi ishfoq, ansirash ma'nosi bor. Masalan, bir odamning ahvolini so'rab, uningdan bir yaxshilik bo'lishini, uning ahvolining yaxshi bo'lishini umid qilgan vaqtimizda la'alini ishlatamiz. Masalan, kayf haluk? La'allaka bi xayr. Ahvoling qandoq? Yaxshidir, ya'ni uning yaxshi bo'lishini qanday qilamiz? Umid qilamiz. Ikkinchisi ansirash. Masalan, birovningki mijozi yo'q holatda uning bugun kasallab qolganligini bir faraz qilmoqchi bo'lsak, la'allahu marid, balkim u qanday bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkin deymiz. Bu yerda shu balki umidga degan tarjimasi qilamiz, ammo bu yerda umid qilish emas, ishfoq, insirash ma'nosi chiqadi. Balkim qanday bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkin deganga o'xshash. Bugungi darsimizdagi asosli cho'ng mazmun shu. Qolgan grammatikalarni biz mashqlarda tafsiliy tushuntirib boramiz. Unda bo'lsa biz darsimizni boshlaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-darsu thani, ikkinchi dars. Bu o'qituvchi bilan o'quvchilar o'tirisidagi dialog ekan. Birinchisi, ayna Hamidun? Hamid qayerda? Sayati ba'da qalil inshaalloh. Alloh xolisa bir ozdan keyin keladi. Ra'aytuhu va huwa yadkhulul hammam. Ko'rdim uni munchiga kirayotgan holatida. Bu yerdagi vo holatning vosi. Va huwa. Ko'rdim uni munchiga kirayotgan holatida. Va ayna Hamzatu? Va Hamza qayerda? Kharaja min al-fasli va huwa yahmilu kutubahu. Sinfdan chiqdi, kitoblarini ko'targan holatida. Ya'ni kitoblarini ko'targan holatida sinfdan chiqdi. Azunnu annahu raja'a ila al-mahja. Uni yataqqa qaytdi deb o'ylayman. Ra'aytuhu wa huwa yadkhulu al-mustawsaf. Ko'rdim uni ambulatoriyaga kirayotgan holatda. Ya'ni uni ambulatoriyaga kirayotgan holatda ko'rdim. La'allahu marid. Balkim u kasal bo'lishi mumkin. Bu yerdagi la'alning ma'nosi ishfoq, ansirash. Shafahulloh. Alloh uningga shifolik bersin. Bu shafahulloh duo. Mata raja'tum min Makkah ya ikhwan? Qarindoshlar, Makkadan qachon qaytdinglar? Raja'na masa'a amsi. Tunugun kech qaytdik. Kharajna min Makkah va shamsa tatlu. Chiqdik Makkadan kun chiqayotgan holatda. Belki va shamsni bo'ladi holat. Va shamsu tatlu. Kun chiqayotgan holatda Makkadan chiqdik. Va wasalna Taybata Tayba va an-nasu yakhrujuna min al-masjid an-nabawi ba'da salati adh-dhuhr. Va yetib keldik Madina Munawvarga. Taybata Tayba Madina Munawvar degan gap. Madina Munawvarga kishilar peshim namozidan keyin
payg'ambar masjididan chiqayotgan holatida. Taqabbalallohu umratakum. Alloh umringlarni qabul qilsin. Amin. Amin deganimiz ijobat qil ey Alloh degan bir ism pil, ism pil. O'zi ism ama ma'nosi pil amri ma'nosi va amin ijobat qil degan ma'noda. Iqra al-hadith al-maktuba ala as-sabburati ya Muaviya. Ey Muaviya, do'stga yozilgan hadisni o'qi. Yaqifu va yaqra bismillahir-rahmanir-rahim. Turdu va o'qiydi. Nəhayət şəfqətlik və mehribon Allah'ın ismi bilan başlayman. İqra və ente jalis. O'ltirgan holatda o'qigan va sen o'ltirgan holatda bu yerdagi bu holatninki. Uridu an aqra'a va ana waqif. Xohlayman o'qishni va ana waqif. Men o'ltirgan holatda. Men o'ltirgan holatda o'qishni xohlayman. Kama tasha xohlaganingcha. An Jabir radhiyallohu anhu qal, Jabir radhiyallohu anhu din, yani ashundan rivoyat qilindi demakcha, dedi: "Ataytun nabiyya wa huwa fil masjid." Keldim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga u masjiddagi holatida. Wa huwa fil masjid. U masjiddagi holatida. Faqala dedi: "Salli rak'atayn." Namoz o'qigan 2 rak'at. Muttafaqun alayh birlik kelgan hadisa. Ashrahu lakumud-dars al-an. Hazır sizlarga darsni tushundiraman. Fasma'u anglanglar. Va la taktubu shay'an va ana ashrah. Va yazmanglar bir narsa men tushundirayotgan holatda. Men tushundirayotgan holatda bir narsa yazmanglar. Ta'til vavu li ma'anin kathira. Vav ko'p ma'nolar uchun keladi. Uning qatoridan, ya'ni o ko'p ma'nolarning qatoridan al-atf, bog'lash. Masalan, xaraja Zubayr va Hamid. Zubayr va Hamid qanday qildi? Chiqdi. Bu yerda Zubayrga Hamidni bog'ladik. Darasna al-yawma as-sirata wal fiqh. Bugun sirat va fiqhi darsligi o'qidik. Akaltu va sharibtu. Yedim va ichdim. Bu yerdagi vav va bu yerdagi vav hammasi bog'lash uchun kelgan atfning o'zi. Va minha ve o voninki köp ma'nolarning qatoridan al-qasam, qasam. Masalan, vallahi ma ra'aytuhu. Alloh bilan qasam uni qanday qilmadim, ko'rmadim. Vavul qasam min hurufil jar. Huruf jarlarning qatoridan dor deydi. Va minha ve onun vonu ma'nolarning qatoridan al-hal, hal. Masalan, ataytu an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam va huwa fil masjid. Keldim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga u masjiddagi holatida. Ay, ya'ni hala kawnihi fil masjid. Masjidda bo'lgan holatida demakchi. Ra'aytul Hasana va huwa yakhruju min al-maqsif. Ko'rdim Hasanni oshxonadan chiqayotgan holatida. Va huwa va u chiqayotdi oshxonadan. Ya'ni oshxonadan chiqayotgan holatda Hasanni qanday qildim? Ko'rdim. Maqsif deganimiz kichik hajmli oshxona. Bekatlardagi, maktablardagi kichik oshxona. Ay hala xurujihi minhu. Ya'ni uningdan, ya'ni oshxonadan chiqayotgan holatida demakchi. Bu yerdagi vonu ma'nosi shu. Va ilaykum amthilatan ukhra li wawul hal. Ilaykum. Bu yerdagi ilaykum khudh ma'nosida, khudu ma'nosida. Va ilaykum bo'lsa tutinglar, ya'ni anglanglar misallarını başka vavul halının. Yani vavul halının başka misallarını anlanglar, köranglar degan gap. İleyk olsa birlik şekli, ileykum köplük şekli. Bunu biz məşqdə təxəmə təfsili toxtalımız. Birincisi, Ma'at abi ve ana sagir. Öldü dadam. Yani vafat tapdı dadam men kiçik haldimdə. Ve ana sagir. Dakhaltul mescide vel imamu yarka. Mescidga kirdim. İmam qanday qilyotdi? Sajda qilayotgan holatda. İmam sajda ruku qilayotgan holatda masjidga kirdim. La ta'kul va anta shab'an. Sen to'q holatda yemagin. Qaraydigan bo'lsak, hammasi nimaning misollari? Vavul halning misollari. Bu misollarga qaraydigan bo'lsak, shuni bayqaymizki, vavul hal kishilik almashlarning beshiga keladi yoki fe'llik jumladan keyin
nimaningki ismningki oldiga keladi. La'allakum fahimtum, ya'ni tushungansizlar, demak bu yerdagi la'an emas, umid qilish. Sizlarning tushunishinglarni qanday qilaman, umid qilaman degandek. Tushungansizlar, hatil ana misalan li wawul atfi ya Ayyub. Ey Ayyub, atfining vosiga endi misal keltir. Al-an hozir endi degan ma'noda. Hatil an hozir misal keltir atfining vosiga ey Ayyub. Zahabtu ila suq va ishtaraytu ashya. Bazog'i bordim va narsa kerak sotib oldim. Bu yerda zahabtu ila suq va ishtaraytu. Bazog'i bordim, o'sha zahabtuga ishtaraytuni qanday qildi? Atf qilib bog'ladi. Bazog'i berishga maqsad nima ekan? Narsa kerak sotib olish. Ahsant, yaxshi qilding. Hati misalan li wawil qasam ya Muaviya. Ey Muaviya, qasamning o'siga misal keltir. Wallahi ma g'ibtu qat. Alloh bilan qasam, qat'iy maktabdan g'oyib bo'lmadim, ya'ni qilib qolmadim. Ahsant, yaxshi qilding. Hati misalan li wawil hal ya Faysal. Ey Faysal, wawil halga misal keltir. Dakhaltul masjida wal imamu yaxtub. İmam xutba o'qiyotgan holatda masjidga kirdim. Ahsant, yaxshi qilding. Hati misalan akhar ya Yunus. Ey Yunus, boshqa misal keltir. Talabtul ilma va ana kabir. Men cho'ng holatda ilm talab qildim. Ahsant ya Ubaydallah. Uzkur ayatan fiha wawul hal, wawun lil hal. Ey Ubaydullah. Vavul hal bo'lgan oyatni so'zla. Uzkur so'zla. Ayatan ayat. Oyatni so'zla. Fiha u oyatda vavul hal bor dedi. Ya'ni vavul hal bo'lgan oyatni so'zla. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahim. Innallazina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Ayni vavul hal fi hadhihi al-aya. Bu oyatdagi vavul hal qayerda? Endi buningki vavul halni tushunish uchun biz buning ma'nosini tushunishimiz kerak-da. Innallazina kafaru, kafir bo'lgan kishilar, haqiqatan kafir bo'lgan kishilar, va matu va o'lgan, kafir bo'lib o'lib ketgan, va hum kuffarun, ular kuffar holatida, kafir holatida qanday ketgan, o'lib ketgan. Ulaika alayhim, ana ashular ularga Allohning farishtalarining, kishilarning umumyuzlik nimasi la'nati bor. degan bu oyat qarab baxsaq, kafir bo'lgan va kafir holatida qanday qilgan, o'lib ketgan. Demak, biz buni tushundik. Ayna vavul hal fi hadhihi al-aya. Bu oyatdagi vavul hal qayerda? Javob berdi. Fi qawlihi ta'ala wa hum kuffar deydi. Allohning va hum kuffardagi va holatning vosi. Ular kafir holatida. Ahsant, yaxshi qilding. Baqiya 3 daqoiq fa hal min su'al. 3 minut qolib qoldi. Dedik, fa hal min su'al, su'al bormi? Hal min su'al degan nima? Su'al bormi? Naam, ladayya su'al. Shundoq, ladayya su'al. Menda su'al bor. Ma ma'na al-hurum fi qawlihi ta'ala? Alloh taolaninki ya ayyuhallazina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum deki, hurum degan ma'nosi nima deb so'rayotdi. Bunun ma'nosi ey mu'minlar, la taqtulus sayda, sizlar ovlamanglar va antum hurum, sizlar ihrom bog'lagan holatda. Ma'naha, onun ma'nosi muhrimun, ya'ni qanday ihrom bog'lovchilar. Mufraduha, onun mufradi haram. Ay muhrim, ya'ni ihrom bog'lovchi degan gap. Jazakallohu khayran. Alloh sizni yaxshilik bilan mukofotlasin. Yarinnul jarasu, qo'ng'iroq chelnudu va yakhrujul mudarrisu va huwa yaqul, va chiqadi o'qituvchi va huwa yaqul. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu degan holatda o'qituvchi chiqadi. Bu yerdagi va qanday holatninki? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu degan holatda chiqib ketadi. Bugungi darsimizningki teksti o'sha yerda oxirlashdi. Endi biz buningki mashqlarini ishlaymiz. Tamarin ko'nik bilan. Birinchisi
Acib anil as'ilatil atiye. Tövendeki suallarga cevap verin. Bu ilgirki ikinci kısım kitaptaki o'xshash tekstga asosan sizlar cevap verip defterge yazıp işleydiğin tapşırık. Mesela Eyne ra'a Faysal Hamiden. Faysal Hamid'i qayerda ko'rdi? Tekstda chiqib bo'ldi. Buna arabcha javob bersizlar. Daftaringizga yozib. İkincisi ta'ammalil amfilatil atiya vavul hal deydi. Vavul halning tuvandagi misollarini mulohaza qiling deydi. Biz vavul hal tushundik shundaqo. Qarab boqaylik. Hajajtu va ana sag'ir. Men kichik holatda haj qildim. Bu yerdagi vavul hal mana bu yerda. Dakhaltul masjida wan nasu yakhrujuna minhu. Masjidga kirdim wan nasu yakhrujuna minhu. Kishilar undan qanday qiladi? Chiqyotdi. Kishilar masjiddan chiqayotgan holatda masjidga kirdim. Bu yerdagi vavmu holatning o'zi. Matar rajulu va huwa naim. Haliqi odam uxlagan holatda vafot bo'ldi. Asha jaddi akthar min 100 am va mata va ana sag'ir. Babam 100 yildan ko'proq yashadi va vafot bo'ldi men kichik holatda. Talabtul ilma va ana mutazawwij. Men ilm talab qildim to'y qilgan holatda. Ya'ni to'y qilib turib, men to'y qilib bo'lgan turib, qana qildim? Ilm talab qildim. La taqra as-sahifata va anta tamshi fi ash-shari'. Gazet o'qima. Sen yo'lda mangan holatda. Sen yo'lda mangab turib, ya'ni mangan holatingda qana qilma? Gazet o'qima. Qala ta'ala dedi Alloh taala la taqrabus salata va antum sukara. Sizlar namozga yaqinlashmanglar mas holatinglarda. Ya'ni mas holatda sizlar namoz qanday qilmanglar? Yaqinlashmanglar. Mana bu vavul halninki misollari. Endi sizlar buni tushungan bo'lsanglar, mayyiz vavul atfi min vavul hal fil jumalil atiya. Tuvandagi jumladagi vavul haldan vavul atfini qanday qiling? Farqlantiring. Da' xattan wahidan tahta vavul atfi. Vavul atfining ostiga bir siziq sizing va xattayn ikki siziq vavul halning ostiga. Vavul halning ostiga ikki siziq, vavul atfining ostiga bir siziq sizsizlar. Masalan, birinchi qaranglar. Kharajal mudarrisu minal fasli va zahaba ila maktabil mudiri dedi. O'qituvchi sinfdan chiqdi va ketdi mudirning ishxonasiga. Qana bu yerdagi vavul hal? Bu jumlada vavul hal yo'q, faqat vavul atf bor. U qaysi? Mana bu ikki jumlaning fe'llar ikki jumlaning o'rtasini qanday qildi? Bog'ladi. Buni shunga bir siziq sizsizlar. Vavul atf bo'lganlik uchun. İkincisi dakhaltu alal mudiri va huwa yaktub. Mudirga kirdim, dedi mudirning ishxonasiga kirdim demakchi. Mudirga kirdim va huwa yaktub. Bu yozayotgan holatda. Bu yerdagi vavul hal qani? Vav. Demak, sizlar tuvandagi jumlalarda agar vo hal uchun bo'lgan bo'lsa, ikki siziq, atfi bog'lash uchun kelgan bo'lsa, bir siziq sizlar, buning qolgani sizlarga topshiriq. To'rtinchisi ayyin naw'a kulli vav mimma warada fil jumalil atiya. Cümletil atiye. Tuvandagi cümlede kelgan hem vo'ning türünü muayyanlashtiring deydi. Mana bu uzun cümlede kelgan vo'ning türünü muayyanlashtirsizlar. Qaranglar. Men tarjima qilib bersam buni o'zingizlar farqlantira olasizlar. Wallahi ma ghibtu yawman wa ana sahih. La hadhihi sana wa la sanatil madiyah. Allah ulan qasam. Wallahi Allah ulan qasam. Ma ghibtu yawman bir kun g'oyib bo'lmadim, ya'ni maktabga kelmay qolmadim va ana sahih, men saq holatimda. La hadhihi sana va la sanatil madiya. Mayli bu yil va o'tgan yil olsun. Va la sanatil madiya. Mayli bu yil va o'tgan yil. Mayli bu yil emas va o'tgan yil emas degan gap. Mayli bu yil olsun, mayli o'tgan yil olsun, men saq holatimda bir kunmi maktabdan g'oyib bo'lmadim, kelmay qolmadim degan gap. Birinchi o'qanda o, albatta vallahi Alloh bilan qasam, qasamning o'zi. Va ana sahih, men saq holatimda. Nimaning o'zi? Va la sanatil madiya. Ma yilda ma emas, o'tgan yilda ma emas. Qaranglar, bu jumlani qanday qilib berdi? O bog'lab berdi. Demak, bu o'rnimiz sizlar qanday qilib bo'ldinglar? Farqlantirib bo'ldinglar. Beshinchisi akmil kulla jumlatin mimma ya'ti bi jumlatin haliyatin munasiba. Tuvandagi hamma jumlani munosib holat jumla bilan to'liqlang.
Halet cümle degen qanda biz vowul halını öğrendik. Şu vowul halga qo'shilib kelgan cümleler. Masalan, vowul hal qo'shilgan cümle ismiye deydi. Vowul halga cümle ismiye birini qo'shamiz. Nima bo'ladi? Cümle ismiye. Cümle ismiye al-haliye bo'ladi. İsimlik halet simon cümle bo'ladi. Masalan, dakhaltul masjida vel imamu yasjud. Shunday masjidga imom sajda qilayotgan holatda kirdim. Dakhaltul masjida vel imamu yarka. Dakhaltul masjida vel imamu yaqra deganga o'xshash. Ikkinchisi vasalati ta'iratu matari Jidda. Yetib keldi aeroplan Jidda aerodromiga. Vash-shamsu tatlu yoki vash-shamsu tag'rub. Kun petayotgan yoki kun chiqayotgan holatda nima desanglar bo'ladi? Üçüncüsü haj qildim va ana kabir yoki va ana sag'ir yoki va ana marid nima desak bo'ladi. Buni tushungan bo'lsanglar qolganini o'zingizlar ishlab boqinglar. Oltinchisi ij'al kulla jumlatin mimma ya'ti jumlatan haliyatan li jumlatin min insha'ik. Tuvandagi hamma cümleni cümle hal qiling, ya'ni hali cümle qiling li jumlatin min insha'ik. İnşa edip özünüz tarafidan bo'lgan cümlege. Qaranglar. Tuvanda bizga cümle berdi shunday. O'sha tuvanda berilgan cümlening hammasini cümle hal qilamiz. Beshiga o'zimiz tarafidan bir cümleni ekilib. Masalan, anta tamshi fi shari' deydi. Bosh o'rin. Nima desak bo'ladi? La ta'kul va anta tamshi fi shari'. Cho'qim bu cümleni cümle haliye qilish uchun buni olg'a nima qilamiz? Vowul halni qilamiz. Sen la ta'kul. Sen yeme. Yolda mangan halatta. Sen yolda mangib turib bir narsa yeme. La ta'kul shay'an wa anta tamshi fi shari'. Yoki la taqra as-suhufa wa anta tamshi fi shari' deganga o'xshash. Ikkinchisi ana tiflun. Hamda bu cümleni ba'di biz bu cümleni cümle ismiyaga qanday qilamiz? Cümle haliyaga o'zgartamiz. Beshiga o'zimizning bir cümleni ekilib. Matat ummi va ana tiflun. Apam men kichik holatimda qanday qildi? Opa top ketdi deganga o'xshash. Uchinchisi al-mudarrisu yaktubu ad-darsa ala sabbura. Dakhaltul fasla wal mudarrisu yaktubu ad-darsa ala sabbura. Sinfga kirdim. O'qituvchi darsni doskaga yozayotgan holatda. Buni tushungan bo'lsanglar, qolganini o'zinglar ishlang. Yettinchisi yatlubul mudarrisu ila kulli talibin ay yaqra'a ad-darsa wa huwa jalis. Talab qiladi o'qituvchi hamma o'quvchidan darsni u o'ltirgan holatda o'qishni talab qiladi. Va huwa waqifun lit-ta'akkudi min fahmihi lil jumla deydi. Va huwa waqif lit-ta'akkudi min fahmihi lil jumla deydi. Cümleni tushunishdan ta'kidlash uchun, uningki cümleni tushundimi, tushunmay ta'kidlash uchun o'ltirgan yoki o'tirgan holatda dars o'qishni qanday qiladi? Talab qiladi deydi. Masalan, o'qituvchi o'quvchilardan har bir o'quvchiga iqra va anta waqif, iqra va anta jalis. Mayli o'ltirgan holatda bo'lsin, mayli o'tirgan holatda bo'lsin, nima uchun qiladi buni deganda lit-ta'akkudi min fahmihi lil jumla. Cümleni onunki tushunishini ta'kidlash uchun. Tushundimi, tushunmadimi? Buni bilib baqish uchun. Bu biz sinf yoki saboqdoshlar o'zaro qilib bosanglar bo'ldi. Iqra va anta waqif. Iqra va anta jalis deganga o'xshash. 8-inchisi tufidu la'alla at-tarajji wal ishfaq. La'alla tarajji va ishfaqni bildiradi. Umid qilish va insirashni. Buni qanday farqlantiramiz ikkisini desa, va yattadihul farqu baynahuma min al-mithalin al-atin. Ro'shanlashadi farq bu ikkisining o'rtasidagi tuvandagi ikki misoldan. Birinchisi la'allahu bi xayr. Balki qandaydir yaxshidir. Ay arju ay yakuna bi xayr. Buning ma'nosi yaxshidir degan gapning ma'nosi uning yaxshi bo'lishini qanday qilaman degan gap, umid qilaman degan gap. Mana bu tarajji, umid qilishning. La'allahu marid. Balkim u kasal bo'lishi mumkin. Ay akhsha ay yakuna maridan. Uning kasal bo'lib qolishini qanday qilaman? Qo'rqaman. Mana bu ishfoq ansirash. Endi sizlar buni tushungan bo'lsanglar, buni jumlaning siyoqiga qarab ayiramiz. Tuvandagilarni ayirib boqinglar. Birinchisi
Mâzâ tufidu lealle fil cümelil âtiye. Tüendeki cümledeki lealle nemini ifadeleydi? Birincisi lealleke nâcihun. Bu tereccüm yok, işbak mı? İmtihandan ötken buluşun mümkün. Biz birovning imtihonni o'tishini umid qilamdik yoki uning imtihonidan o'tab qolishini ensiremdik. Albatta umid qilamiz. Unda bo'lsa bu nima ekan? Tarajji. Imtihondan o'tgan bo'lishing mumkin. La'alli rasib imtihondan o'tmagan bo'lishim mumkin. Biz o'zimizning imtihondan o'tmagan bo'lishini umid qilamdik yoki ensiremdik. Imtihondan o'tmagan bo'lishimizni ensiraymiz. Unda bo'lsa bu ishbaq ekan. Mana shunga o'xshash o'zinglar ayiraysizlar. Beşinci kalan Kale sallallahu aleyhi ve sellem fi haccetil veda' Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haccetil veda'ta mundaq degan la'alli la ahujju ba'da ami hada. Belki men hac qılanmasligim mumkin bu yildan keyin. Demek bu yerda Resulullah bu yildan keyin hac qılanmasligini umid qilamdi yoki qılanmasligi mumkin deb ensiraydi. Bu ishbaq uchun deymiz. 9-incisi. Endi tekstimizde ileykum deb chiqdi. Bu ileykum deb keladi, ileyke deb keladi, ayollik olsa ileyki deb keladi. Ayollik ko'p olsa ileykunne deb keladi. Bunun ma'nosi ileykum emthilatun ukhra. Huna ileykum, bu yerda ileykum ism fi'l. O'zi ism, ma'nosi fi'l. Ism fi'l degan nima deganda? Ism fi'l deganimiz kalimatun tadullu ala ma yadullu alayhi al-fi'l. Ism fi'l deganimiz Pil onunğa dalalet qiladigan narsaga dalalet qiladigan so'z. Demak, pil dalalet qiladigan narsaga dalalet qiladigan so'z. Demak, pil bildirib bergan narsani bildirib beradigan so'z. G'ayra annaha la tuqbalu alamatahu deydi. Lekin o pilning alomatini qabul qilmaydi deydi. Pilning alomatini qanday qilmaydi? Qabul qilmaydi deydi. Demak, u asli pil emas. Va ilayka ma'nahu. Ilayka o'sning ma'nosi xud degan ma'no, tutung. Bazı yerde tutun deyimiz, bazı yerde ilin deyimiz, bazı yerde kürang deyimiz, bazı yerde anlang deyimiz. İleykumul akhbar deb xabar anglanglar degan o'xshash. İleyke hadal kitab, bu kitobni tut. Ya ukhti ileykel malaik, ey qiz qarindishim, qo'shiqni tut. Yaqulul mudhi' deydi radio anglatquchi, ya'ni muxbir, ileykum nashratul akhbar, xabar anglanglar degan gap. Bu tutunglar demaymiz. Xabar Neşre degan xabar tarqatish degan gap shunday. Xabar anglanglar deb tarjima qilsak bo'ladi. Va kazalik va shuningga o'xshash amin, ya'ni namozdan keyin biz amin degan so'z ism fi'l bi ma'na istajib ma'nosida. Ijobat qilgin degan ma'noda. Allohga amin deymiz, ijobat qilgin. 10-incisi ashya'u. Endi ashya'u bu mamnu' min as-sarf. Nima uchun deganda buni ikki xil ko'z qarash bor. Birisi fa'la'u o'lchimida bo'lganlik uchun. Xuddi hamra'u, safra'u deganga o'xshash. Biz hamra'u, safra'u nima degan? G'ayrimunsarif degan. Buni yana bir xil ko'z qarashda kala, buni o'lchimini af'ila'u. Ashya'ning asli ashya'u. Ashya'u bo'lsak af'ila'u tushadi. Bunda bo'lsa bu oxirida aliful mamduda, alifut ta'nithul mamduda. Metlik ayollikning alifi bor. Shuning uchun biz buni deymiz g'ayrimunsarif deymiz deb buni ikki xil qarash bor. Demek sizlarning bu yerda biladiganinglar ashyoninki mamnu' min as-sarf ekanligi. Ya'ni qo'sh o'qilmaydigan, zir o'qiladigan o'rinda zivar o'qiladiganligini bilib olsanglar bo'ladi. Aghniya'u asliqa'u shuningga o'xshash. 11-incisi shafahulloh. Tekstda shafahulloh deb chiqdi. Bu duo. Bu yerdagi shafa fi'l madi, ammo ma'nosi kelgusi zamonni bildiradi. Alloh uning shifoliq bersin deganga o'xshash. Hada duo, bu duo. والفعل الماضي هنا في هذاك فعل ماضي يعني شفا degan فعل ماضي مستقبل في المعنى ma'nida kelgusi zamonni bildiradi deydi. Ma'nida kelgusi zamonni bildiradi. Buni tushungan bo'lsanglar, hati misalan akhar min ad-dars lil fi'l al-madi alladhi yufidu ad-du'a deydi. Darsdan boshqa misolni keltiring, fi'l madining duoni ifodalaydigan. Duani ifodalaydigan fi'l madininki boshqa misollarni keltiring darsdan. Bu sizlarga topshiriq qilib qoldi. Tekstni keltirusizlar. 12-incisi hal min sual, sual bormi? Endi biz buni ish tushuntirsak, bu jumlaning asli hal min sualin indak degan gap. Hal min sualin indak. Hal mu degan gap. Mincho dintin degan gap. Sual indak sizning qashingizda. Bu tushunishlik.
Endi bu yerda min. Nima uchun keldi bu yerda desa, bu min zoida, ziyoda. Min mushunda o'rin ziyoda bo'lib keladi. Bu ziyoda faqat o'rni yo'qmi buning desa, ashadagi mazmunni kuchaytiradi. Hal min sual degan sizlarning qishingda har qanday savol olib qolsa, savol bormi deb savolni texam qanday qiladi, kuchaytiradi deymiz. Ammo buni biz bu yerda zoida deb tarkib beramiz i'rob qo'ygan vaqtimizda. Endi bu ziyoda min har qanday o'ringa kelsa bo'lamdi desa, buning tuandagidek ikki xil sharti bor. Va min shuruti duhuliha uning kirishining shartlarining qatoridan birinchisi cho'qim bu minga ayasbiqaha nafyun. İlgiri bo'lish kerak u minga bir nafi. Nafini bildiradigan harfdan birisini bo'lish kerak, ilgiri bo'lish kerak. Masalan, ma min ahad desak, hech kishi yo'q. Ma ahad olsun ya ma min ahad desek hech bir kishi yo'q. Bu yerda ma degan nafi qanday bo'ldi? Ilgiri oldi. Yoki nahi ilgiri bo'lishi kerak, la deganga o'xshash. Yoki istifham hal deganga o'xshash. Hal min sual deganga o'xshash. İkinci sharti ayyakuna majruruha nakiratan. Uning majruri, ya'ni mindan keyin kelgan ism nakira bo'lishi kerak, iniqsiz bo'lishi kerak. Masalan, sual deganga o'xshash. Bu yerda sual alif lamsiz, iniqsiz holatda. Mana ikki xil shart bor. Birinchisi, cho'qim minninki ziyoda bo'lgan minning kirishi uchun oldiga yo nafi, yo nahi yoki istifham kirishi kerak. Ikkinchidan, ma'ninki minning majruri nakira bo'lishi kerak deymiz. Buni tushungan bo'lsanglar, kawin jumalan ala ghirarihi musta'milal kalimat allati bayna qawsayn. Ikki tirnoqning o'rtasidagi so'zlarni ishlatgan holda shu bo'yicha jumla tuzang. Ala ghirarihi. Shu bo'yicha degan gap, jumla tuzang. Birinchisi, hal min sual. Buni tushundingmi? Xabar. Hal min xabar. Xabar bormi? Yangi gap bormi? Yangi xabar bormi? Hal min jadid. Yangilik bormi? Hal min mazid. Yana bormi? Mazid degan ko'p degan gap. Yana taxa bormi? Mana shunga o'xshash. 13-chi qaranglar. Ladayya sual. Mendanim bor, sual bor. Biz ladani azroq tushuntirgan, ha? Lada, aslisi bu lada. Nim bo'lib ladayya bo'ldi deganda, bu zarf va makon. Bu makon ravishi. Mening qashimda degan bir o'rinni bildiradi. Aynda ma'nosida, aynda qashimda degan gap. Va tuqlabu alifuhu asl lada shunday-ku. Buning alifi, lada deganda bir alif bor-da, shada qisqartirilma alif. O'zgartiriladi, uning alifi ya'ga damir bilan. Damir bilan kelgan vaqtida ya o'zgartiriladi. Xuddi o'zgartirilgandek ila alaninki alif o'zgartirilgandek. Qarasak ila alamu masalan damir, mutakallimning damirsi kelsa ilayya, manga, alayya mening ustimga degan vaqtda ala lamning ustiga zivar nima o'zgaradi? Zir o'zgaradi shunday-ku. Alayya, ilayya demandiki ladadagi dalmu zir o'zgarib, bu yerdagi qisqartirilma alif ya o'zgaradi. Ladayya, ilayya deb alif ya o'zgaradi. Mutakallimning yasi ikkiga berilib nima bo'ladi? Idg'am qilinib ladayya, ilayya, alayya bo'ladi. Fataqul deymiz, ladayhi deymiz, hi zamirsi qo'shilgan vaqtida. Ladayka deymiz, kap zamirsi qo'shilganda, ladayya deymiz, mutakallimning zamirsi qo'shilganda. Demak, bu lada aslisi shunday-ku. Bu yerdagi lada yaga, ya ladadagi alif yaga qanday qiladi? O'zgaradi. Va ilaykal amthila degan gap, buning misollarini ko'ring. Wajadtuhu ladal bab. Topdim uni eshikning tubida. Maza ladayk? Qishingizda nima bor? Va fit tanzil va Qur'on Karim keldi. Va ladayna kitabu yantiqu bil haqq. Bizda haqni so'zlaydigan kitob bor. Bizning qishimizda haqni so'zlaydigan kitob bor. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Hamma partiya, hamma guruh bima ladayhim o'zlarining qishdagi narsa bilan farihun xushal. Uma to'g'rilaydi, bu to'g'rilaydi. Ham o'zining qishdagi narsa bilan qanday xushal. 14-si marid degan so'zning qarama-qarshisi nima deydi? Diddu degan gap qarama-qarshi ziddi degan gap, ha? Maridning qarama-qarshisi nima? Sahih. Marid kasal, sahih o'zi saq degan gap. 15-si tuandagi fe'llarning mazisini keltiring. Yahmilu, yatlu'u, yaxtubu, yaghrubu, yaqrabu, yantiqu. Buning mazisini topsizlar, bu sizlarga topshiriq. 16-si tuandagi ismlarning birligini keltiring deydi. Hurum birligi nima? Tekstda chiqdi. Sukara
Mes. Bunu birlik nima? Malaika, farishta. Ma'anin, ma'nilar. Bu so'zlarning ma'nisining birligi hammasining oldinlardan o'tgan. Bu sizlarga topshiriq. Bugungi darsda topamisanlar lug'at izlanglar, bu sizlarga topshiriq. 17-si tuandagi ismlarning ko'pligini keltiring. Qamun, tiflun, sahihun, mutazawwijun, hizbun, imamun. Endi buning ko'pligini men deb beray. Qamun, a'vam, yillar. Tiflun, atfal. Sahihun, asihha yoki sahihuna shikil chiqasanlar bo'ladi. Mutazawwijun, mutazawwijuna, hizbun, ahzab, imamun, a'imma. 18-si dakhaltu ala al-mudir. Endi dakhaltu ala al-mudir degan gap mudirning ustiga kirdim. Shunami? Ala degan ustiga degan gap. Mudirning ustiga kirdim degan gapmi? Yo'q. Yani dakhaltu maktabal mudiri wa huwa fi. Mudirning ishxonasiga kirdim, u mudir ishxonadagi holatida. Ya'ni mudir ishxonada bu holatida mudirning ishxonasiga kirdim degan gap. 19-si aqama as-salat. Endi qama was qopdi. Aqama wascho turg'izdi degan gap. Bu o'timlik shakli, mutaaddi deymiz, o'timlik shakli. Aqama as-salat bo'lsa namozni turg'izdi. Mudari, fe'l mudari shakli yuqimu. Namozni turg'izdi. Al-amr. Amr shakli shu aqim, namozni turg'izgan. Ya'ni namoz o'qigan degan gap, ha? Mal farqu bayna al-abdi wal-ubayd? Abdullah Ubaydning o'rtasidagi farq nima? Mada tusamma sighatul Ubayd fi sarf? Sarfda Ubayd qurilmasi nim deb ataladi? Abdu Ubayd. Biz buni ilgiriki darslarimizda so'zlab bo'lgan. Kitob, kutayb, shunday qalam, qulaym, rajul, rujayl, waladun, wulayd. Navosa abdun Ubayd degan gap. Buni deb ataymiz? Sighatut tasghir, kichiklatish qurilmasi. Ya'ni bu cho'ng narsani kichiklatmoqchi bo'lsak, cho'ng bir qulni Ubayd desak, texnik kichik qul degan bo'ladi. Kitobni kutib desak, kitobcha degan bo'ladi. 21-si wasaltul Madina. Madinaga yetib keldim. Wasaltu ilal Madina. Madinaga yetib keldim. Ikkisi to'g'ri. Ilan akasak ham bo'ladi, akamisak ham bo'ladi. Kelahuma sahih. 22-si yujma' ma'na ala ma'an. Ma'na degan gap ma'an degan so'zga ko'plik qilinadi. Ya'ni ma'nilar. Ma'anin olsa ma'nilar degan bo'ladi. Haka amthilatan ukhra. Haka degan shu ilayga o'xshasha, xul degan ma'noda. Tutung boshqa misollarni bu ko'plikka o'xshashning boshqa misollarini tutung. Jariyatun, jariya. Ko'plik nima? Javarin. Da'iyatun, da'vatchi. Ko'plik nima? Dawa'in, da'vatchilar. Mashiyatun, ko'plik nima? Mawashin, chorvalar. Nadin, chaqiruvchi, navadin, chaqiruvchilar. Jariya degan kichik qiz degan gap, ha? Buni ko'plik qaraydigan bo'lsa, xuddi ma'aninga o'xshash. Endi bu yerda bir eskartadigan bir gap bor. Hadihi al-asma, bu ismlar, meli ma'anin bo'lsin, bu ismlarning hammasi mafail o'lchimida. Xuddi masajid deganga o'xshash. Bu mafail o'lchimida biz nima degan? G'ayri munsarif degan. Buning o'xshamaydigan tarafi g'ayra, lekin annaha bu ko'plik shakldagi bu ismlar tunawwanu fil raf'i wal jar. Pashlik va zirlik holatida qana qilinadi? Tanvin qo'sh o'qilinadi. Va zir qilinmaydi zivr bilan. Ya'ni zirlik holatda zivr keltirilmaydi deydi. Deymiz masalan lil wawi ma'anin kathira. Bu pashlik holati. Voning ko'p ma'nilari bor desak, ma'anin pashlik holatida. Nima uchun bu ma'ani deb keldi desa, biz buni xuddi qodiga o'xshash tushunamiz. Biz qodi nim degan manqus. Shunday-ku, qodin yas tashlanib ketgan qodiga o'xshash. Aslida buni ma'ani deb bir yasi bor. Ma'anin deb bu tanvin bu yerda o'qiladi. Ta'til wawu li ma'anin kathira. Waw ko'p ma'nolarda keladi. Unda bu yerda li ma'anin deb lam harfi jar, majrurlik o'rnida. Majrurlik o'rnida bu ma'anin deb keladi. Buni da pashlikni nima deb qaraymiz ustunda? Taqdir qilamiz. Li ma'anin, buni zillikni nima deb qaraymiz? Taqdir qilamiz. Chunki buni biz qodinga qanda o'xshashadi. Qodinda pashligi va zillik qanda qilinadi? Taqdir qilinadi. Ammo zivarlikchi oshkor keladi.
A'rifu lil vavi maaniye kefira. Vo'ning ko'p ma'nilarini bilaman. Qaraydigan bo'lsak, zibr qanday bo'ldi? Oshkora bo'ldi zibirlik holda. Xuddi qodin o'xshash. Qodin ashyo chiqqan qodi o'xshasanglar bo'ladi. Zibirlik o'rnida xuddi ra'aytul qodiya. Ja'a qodi, marartu bil qodi, ra'aytu bil qodiya deganga o'xshash. Demak, zibirlik o'rnida oshkora bo'ladi, pashlik va zirlik o'rnida tanin o'qiladi va buning alomati taqdir qilinadi deb tushunasanglar bo'ladi. Xo'sh, unda bo'lsa oqlashlar bugungi darsimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh kelarki soatlik darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.